O'sha do'xtirlar yordam bermay yaptim sizga, ovora qilyaptim sizni. Ansurov degan detskiy vrach ekan, o'sha Uzun tumanini detskiy nimasini, bolnitsasini glavniy vrach ekan, tushundingmi? Mansurov familiyasi. Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, akalar, sog'lariyle yaxshimi, joningizlar sog'mi, tinchlikda, sog'likda, salomatlikda yuribsizlarmi? Akalar, ukalar, opalar, singillar, sizlar uchun yangi rolik chiqaraman. Roligim shundan iboratki, hech kimga hech qanaqa pul kerak emas, faqatgina shirin so'z, oddiy bir og'iz shirin so'z, mehr kerak bo'ladi. O'sha mehringizni ayamaysizlar degan umiddaman. Iloji boricha qani ko'ramiz, qanchalik bizani, imini o'zimizni o'zbek xalqimiz qanchalik mehribon, qanchalik mehr ko'rsata olar ekan. Qani iloji boricha shirin so'z aytib shu dunyoda hamma kasalligi davo topa olmayotgan bo'lmay o'zini kasal bo'lib chuqurga tushib ketgandek o'zini his qilib turib kasal bo'lib qolgan muhtoj insonlarga qo'limizdan kelgancha shirin so'z aytib shuni dardlariga shifo bo'lish uchun qachab ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shsak deb o'ylayman. Rolik nimadan iborat? Rolikka yaxshimi aka, sog'lom yaxshimi? Qara, mana shu qizchani hozir bansiga kirdim, chuqur nimadasi qochib sal isiri chiqqan ekan. Mana qizchani uka mana videoga jo'natib yubordim. Sen shuni bir chiroyli video qilib uka qo'ygan. Maqsadki bu qizga doktorlar yordam bermasdan bolada tutqaroq kasalligi bor ekan. Shuni bir YouTube'ga chiqargin uka sen. Bular bir pechating yetmaydi boshlar saqlarganda mana nomini qo'yani so'rab surishtirasan ko'jon. Oybek o'ta bir kambag'al odamlar ekan shekilli. Xo'sh. Anaqasi WhatsApp degan narsasi yo'q ekan shekilli. Shunga ilojingdan kelsa bir haligi kuchliroq anonga bijuk berasanmi Rustam Rahmonmi bir kuchliroq tanishlaring yo'qmi bir telefonlashib boshlar saqlab nima qilsang. Men senga videosini jo'natdim uka. WhatsApp yo'q ekan. Endi telefon qilib so'rasang topsang bo'ladida yana tanish bilishda bordir. Qo'lingdan kelsa yordam qil. O'sha bir kuchlar bor-ku, blogerlar bor-ku. Ha shunga bersang, Aleksandr Makedonskiyga bersang ham zo'r bo'ladi. Makedonskiyni ham sadaqasi ko'p-ku. Rahmatovga o'sha mana shu Surxondaryoda bo'lgan blogerlar Luboys haligi bir kuchliroq podpischiklar ko'plari bo'lsa nima qilgin yordam qilmasa bu o'ta qiynalgan odamlar ekan endi Alloh rahmi kelsin uka o'sha telefonlashib aka nima bo'lyapti deb so'rab surishtirib ko'rgan iltimos endi mayli Oybek ishingga omad uka Allohga omonat o'sha shunaqa so'zlar bilan boshlamasam shunaqa gaplar bilan boshlamasam o'zimni o'zim yeb qo'yardim ichetimni shuning uchun rolikni mana shunaqa gaplar bilan boshladim aytmoqchi bo'lgan narsam Surxondaryoda kichkinagina qizaloqchaga yordam kerak ekan telefon qilinglar gaplashinglar yordam beringlar qo'linglardan kelgancha doktorlarga vilyat qila olsanglar agar imini o'sha hozir familiyasi aytib o'tiladi yordam uka mana shu itdan bo'lgan mana doktorlar bor-ku mana shu bitta pechatdan shu qiz gruppaga chiqish kerak ekan mana yarim yildan beri ota onasi Samarqand Toshkentga qatnab endi bu yerda bilasan bir oddiy o'ta nochor oila ekan shundaymi mana shuni tushuntirib ana akangga aytib bu pul yig'ish boshqa narsa emas prosta mana doktorlarni boshqalarni ular hammasi shu narsalarni ko'radiku что yuqoriga yetib borsa yaxshi bo'larmi deymanda uka Ansurov degan detskiy vrach ekan o'sha Uzun tumanini detskiy nimasini bolnitsasini glavniy vrach ekan tushundingmi Mansurov familiyasi o'sha Mansurov doktorga o'sha detskiy bolnitsani doktoriga bolalar shifoxonasini doktoriga agar iloji bo'lsa
sizlarni agar viloyat qilib gapingizni o'tadigan bo'lsa, o'tkaza oladigan bo'lsanglar, telefon qilinglarda o'zingizni shuna bir og'iz etib qo'yinglar, to'y. Bizga chetdan qarab turganimiz yo'q. Mandan tashqari hali bu videolarni ko'pchilik chiqaradi. Mandan tashqari Nasim Xolov chiqaradi. Undan boshqa blogerlar ham chiqaradi. Harakat qilamiz to'g'ri bu narsani ko'paytirishga. Iloji boricha. Yana bitta narsa, hozir mana videolarni ko'rib o'tasizlar, ko'rib o'tganingizdan keyin bu qizga nima bo'lgan deb o'ylashingiz mumkin. Nima sababdan bu bola bunaqa deyapti deyishingiz mumkin. Prosta iloji boricha o'zingizga ham telefon qilib so'rasanglar, xola-xol so'rab qo'ysanglar, shuna so'zinglar. Ota-onasini ko'ngli ko'tariladi. Bizdan hech kim pul so'ragani yo'q, bir sim pul so'ragani. Faqatgina shirin so'z so'rashdi, faqat xolos. Osha do'xtirlar yordam bermayaptimi sizga? Og'ir qilyaptimi sizni? Xudo sopamas yaxshi bo'lar xotirami. Iloji bo'lsa, kimda kim Surxondaryoda bo'lsa, Surxondaryolik bo'lsa, yoki bo'lmasa Surxondaryoda shunaqa tanishlari bo'lsa, chimirlar ham jonga tegib ketdi. Surxondaryolik bo'lsa, Surxondaryoda shunaqa tanishlari bo'lsa, misol qilaylik, kimdir hokim tanishi bor, kimdir bo'lmasa, shunga yaqinroq tanishlari bor. Mahalla komitetidan kattaroq, misol qilaylik, mahalla komitetida o'tiradigan tanish bilishlar bor. Ana shularga bir og'iz telefon qilib iltimos qilib qo'yinglarki, to'g'ri, iltimos qilib ko'ringlar, qilib qo'yinglar emas, iltimos qilinglar. Agar viloyat qila oladigan bo'lsanglar, gapingizni o'tkaza oladigan bo'lsanglar, gapingizni o'tkazinglar-da. Agar o'sha inson borib turib, shu nomerlarni opisaniyada qoldiraman. Shu insonlarga agar borib turib, bir og'iz shirin so'z aytib turib, yordam berib turib, o'sha olinishi kerak bo'lgan qog'ozlar, qanaqadir spravkalar so'rashayotgan ekan. Hamma qog'ozlarni olib kelib bergan. Surxondaryodan Toshkentga, Toshkentdan Samarqandga, Samarqanddan Andijonga, yaqqa-yaqqa yugurtirishmasdi ota-onasini. Prosta o'sha Surxondaryoni o'zida, yoki bo'lmasa agar Surxondaryoni o'zida qo'lidan kelmayotgan bo'lsa, shu doktorlarni yordam berish. Ota-onasiga bir og'iz aytib turib, misol aganda bizani qo'limizdan kelmayapti. Shahar shifoxonasiga obaringlar deydigan bo'lsa, o'sha shahar shifoxonasiga obarilib, o'sha qizcha o'sha shahar shifoxonasida davolansin. Qo'lidan kelgancha ota-onasi o'zlari harakat qilishib, shetda polni davolashadi shu qizchani. Sizlardan iltimos qilib qolardim, iloji boricha mana shu videoni rasprostranets qilinglar, ko'proq insonlar ko'rishsin. Ko'proq insonlar deganda iloji boricha именно shu vliyatelni odamlar, mana shu davlat xodimlari, именно o'sha balnitsiyaga qaraydigan, o'sha mahalla komiteti, shunaqa shu tomonlama, undan ham kuchliroq xodimlar bo'lgan organ xodimlari agar bo'ladigan bo'lsa, ko'radigan bo'lsa mana shu videoni. Surxondaryoda shunaqa detski bansada opisaniyada nomerni qoldiraman, kommentariyaga ham prikripi chiqib qo'yaman nomerni. Shundoq shu odamlarga telefon qilinglarda, agar qo'lingizdan kelgancha iloji boricha shu insonlarga yordam beringlar. Bu gapim bilan hamma doktorlar yomon yoki bo'lmasa boshqasi yomon deyotganim yo'q. Prosta u doktorlarni ozgina balki plogi sikayotgandir. Balkim bo'lmasam yoki bilmadim boshqa tomonlama yordam kerakdir. Endi kim biladi? Kuchi yetmayotgandir u yosh bolani davolashga. Balki fahmi yetmayotgandir shu qizchani davolashga. Endi yog'oqlikka ayon. Shuning uchun iloji boricha kiringlar, nomerni olinglar, telefon qilinglar, gaplashinglar, shirin so'z aytinglar. Videoga like bosinglar, podpisatsiya bo'linglar, unaqa bo'linglar, bunaqa bo'linglar deb bu rolikni iltimos qilmayman, lekin bitta narsa qiladigan iltimosim, shu rolikka bitta like qo'yamisizlar, shundoq bosasizlar.
bosgan joyilarda shu sinimizga ancha-muncha yordam bo'ladi bu narsa. Sizlarga bizdan shirin so'z. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. Doktorlar to'g'ri ish qilyaptimi yoki noto'g'ri ish qilishyaptimi? O'sha do'stlar yordam bermayaptimi sizga? Og'ir qilyaptimi sizni? Bu yo'q. Bitta kichik shu qo'l bilan, tamam? Xudo xohlamasa yaxshi bo'lar, xotiramga.